Assalomu alaykum ustalar guruhi jamoasi. Mana ishimizni xudo xohlasa kech pet bo'lsa ham tugatdik mana. Chiroyli qilib ko'rishlar ham mumkin. Nol to'rt list alkogol shundaqadan bo'ldi. Xullas yaltirag'ini toza 67 mingdan. Xizmatlarimiz arzon. Bo'ldi. Egasi qani ekan, ha? Bu kelib bir maqtab qo'ying desam, o'zi ko'rinmayapti. Ha, ishlarini baho berib. Cho'tki laykni bosinglar, tarqataylik bu. Ishni ko'paytiraylik. Cho'tki. 60 mingdan mana xizmat haqqi 60 mingdan bo'ldi. Listini bukib berish 67 ming. O'zim ko'rinmay qo'yapmanmi? Mana. Egasiga buyursin, mayli. Sog' bo'linglar.